Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona laykingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. A Seriya Roma safarda Interdan ustun keldi. Italiya seriyasining 8-chi turi doirasidagi Inter Roma uchrashuvi yakuniga yetdi. Qiziqarli va keskin kurashlarga boy o'tgan bahsda rimliklar irodali g'alabani qo'lga kiritdi. Yakuniy hisob 2-1. O'yindagi hisob maydon egalari tomonidan ochildi. 31-chi daqiqada Federico Di Marco gol urib, jamoasini oldinga olib chiqdi. Oradan bir oz vaqt o'tib, aniqrog'i 39-chi daqiqada Paulo Dybala bo'rilarning hisobini tenglashtiruvchi goliga mualliflik qildi. Ikkinchi bo'limning 75-chi daqiqasida Chris Smalling Romaga g'alaba keltiruvchi golni kiritdi. Bahsning qolgan daqiqalari ham keskin kurashlarga boy o'tdi. Biroq hisob boshqa o'zgarmadi. G'alabadan keyin Jose Mourinho shogirdlari hisobidagi ochkolar soni 16-ga yetdi hamda turnir jadvalida 4-chi pog'onaga ko'tarilib oldi. Inter esa 12 ochko bilan 7-chi o'rinni band etgan. Ma'lumot o'rnida qo'shimcha qilamizki, legendarimiz Eldor Shomurodov mazkur bahsda zaxirada qoldirildi.